Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselam ala hayr-i halkı Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vassaynal insana bivalideyhi hamalatu ummuhu vahnen ala vahnin. Rafisalahu fi amayni an şükür li ve li valideyke ileyyel masir. وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِهِ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبُهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Kur'an-ı Kerim'in Luqman suresindeki quyidagi oyatlarni nozil bo'lishiga biz o'qiganimiz quyidagi sahobani qissasi sabab bo'lgan. Sa'd ibn Abi Waqqas roziyallohu anhu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uzotga o'xud kunida oting, oting esa ota-onam sizga fido bo'lsin dedi. Bu oyatlarni nozil bo'lishiga, bu go'zal oyatlarni nozil bo'lishining qissasi, hikoyasi nihoyatda bir ajibdir. Bu oyatlarni nozil bo'lishiga sabab bo'lgan kishi Makkadagi nasl-nasabi nihoyatda oliy bo'lgan, kelishgan chiroyli yigitlardan bo'lgan Sa'd ibn Abi Waqqas haqida nozil bo'lgan oyatlar. Allah subhanahu wa ta'ala Makka-i Mukarramada İslam nurini, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in risalatını aşkar kıyan payette Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu 17 baharını karşı alırdı. Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu Makka'daki yigitlerdi içi de özünü yaş buluşuyu karamastan basırlı gibi olan, keksalarga has bo'lgan mulohazasi bilan ve şularga qo'shimcha onasiga mehr muhabbat ko'rsatishlikda tengi yo'q yigitlardan bo'ladi. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu o'zini tengdoshlariga xos bo'lgan lag' o'yin-kulgi shunga o'xshagan narsalardan uzoq bo'ldi. Go'yoki o'zini bir katta bir buyuk ishga tayyorlatgandek o'zini bo'sh vaqtini kamon yasash, o'q yasash va mana shulardan ortib mashq qilishlikda o'tkazar edi. Go'yoki bir katta ishga tayyorgarlik ko'rayotgandek. Go'yoki bir narsani kutayotgan deb. Sa'd ibn Abi Waqqas arablarni johiliyatga botganligini, zulmatga to'lganligini ko'p mulohaza qilardi va qachondir bu zulmat tugashligini kutardi. Va mana shu bir kuchli qo'l kelib bu qavmini zulmatdan chiqarishini umid qilardi. Alloh subhanahu va taolo Sa'd ibn Abi Waqqasni bu kutishini uzoqqa cho'zmadi. Sa'd ibn Abi Waqqas roziyallohu anhu o'zini islomga kirishini quyidagicha hikoya qilib beradi. Rasulullohga iymon keltirishdan bir necha kun burun tush ko'rdim. Tushimda zulmat ichida zulmat, qorong'ilik ichida qorong'ilik ichida cho'kib borar edim. Shunda yuqoridan menga bir oyni yorug'i tushdi va mana shu oyga qarab yurib bordim. Yurib bordimda ana shu oyni yorug'iga mendan burun bir necha kishi yetib borganligini guvohi bo'ldim. U yerda Zayd ibn Horisa, Ali ibn Abi Talib va Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhumlar turar edi. Bu tushida ko'rgan narsasi. Bu tushini ertasi kuni Makkada Muhammad ibn Abdulloh degan kishi payg'ambar ekanligini da'vat qilib, odamlarni islomga da'vat qilayotganligini, maxfiy holda da'vat qilayotganligini eshitdi-da, bu Alloh taolo menga ravo ko'rgan yaxshilik shu bo'lsa kerak, dedi-da, shoshilib payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga bordi. U zotdan Qur'on oyatlarini eshitdi va qo'lini cho'zib turib Rasulullohga shahodat kalimasini aytib musulmon bo'ldi. Sa'd ibn Abi Waqqas roziyallohu anhu islomga kirishligi, islomga o'tishligi avvalgi musulmonlarga qanday bir aziyatlar yetgan bo'lsa, bu kishiga ham shunday aziyatlar yetdi. Osonlikcha bu kishining islomga kirishligi tek qo'l qo'yilgani yo'q. Sa'd ibn Abi Waqqas roziyallohu anhu nasl-nasabidan gapiradigan bo'lsak, Sa'd ibn Abi Waqqas payg'ambarimizni tog'alaridan bo'ladi. Zuhra qabilasidan, ya'ni payg'ambarimizning onasi Omira binti Vahb Zuhra qabilasidan edi va Sa'd ibn Abi Waqqas ham shu qabiladan edi. Payg'ambarimizga tog'a bo'lar edi, o'zi yosh bo'lsa ham. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kunlarda birda sahobalar bilan o'tirar ekan, Sa'd ibn Abi Waqqas kirib kelardi. Shunda aytdiki, "O kirib kelayotgan kishi meni tog'am bo'ladi" dedi. Shunaqa tog'alar bormi, bir ko'rsatinglar-chi deb havas qildi. Boshqalar Sa'd ibn Abi Waqqasga havas qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu kishini islomga kirishligi bilan juda ko'p Makkaning yoshlari u kishidan ibrat olishligidan umid qilinardi.
Hakikaten bu kişi cüde köp yaşlarca ibret bulardı. Sa'd-i Mabiyakas İslam diyetkenliğine eşitken anası bana ettiği Mekke'deki anasını en katta hürmeti gösterdi diye yigit bu Sa'd-i Mabiyakas idi. Anasını bu Sa'd'in İslam'ını kabul kıyanlığı bugün münasebeti salbiyip oldu. Oğlu geldi ve kelep etti ki ey oğlum ata babayını dinini terk kılıp yenge dinge ötüpsen bu dininden katmediğin olsun ben senden razı olmayayım ben de ben. Şimdi Sa'd-i Mabiyakas etti ki Abi Vakkas ey ana bu şey bizden kaytmayayım ben herkes bu dinden kaytmayayım ben. Etti ki Sa'd anasını muhatta bir mehriban yigitledi. Ey Sa'd eğer sen bu dinden kaytasan ya ki Allah'a yıkasan ben avukata memeyim ben. Suam içmeyim ben. Manlaşın arkasından ölemem. Keyin menden ajralganingga yuragin yonadi. Malomat chekasan va odamlar seni onasini qotili degan malomat bilan malomatlaydi. Sa'd o'zini gapida turdi, onasi o'zini gapida turdi. Nima qilishlik kerak shunda? Onasini bir necha kun taom yemasdan, xoli qurib, suv ichishdan o'zini tiyib, kasallik yoki o'lim yaqin bo'lganini ko'rgan Sa'dlar Vaqqos yechimni qabul qildi. Bir yarim tanlash kerak edi. Shunga keldi-da, aytdiki, "Ey ona," dedi. "Men sizni yaxshi ko'raman. Lekin sizga bo'lgan muhabbatim Alloh va Rasuliga bo'lgan muhabbatdan oldi hech narsa emas. Bu hali bitta joningiz ekan. Agar 1000 ta joningiz bo'lib, kunda bitta bittadan chiqib tursa ham Muhammad dinidan qaytmayman," dedi. Mana shu holatda Alloh subhanahu va taolo quyidagi oyatlarni nozil qildi. Biz insonga ota-onasini, ya'ni ularga yaxshilik qilishni amr etdik. Onasi unga ojizlik ustiga ojizlik bilan homilador bo'ldi. Uni ko'krakdan ajratish muddati 2 yildan keyin 2 yilda kelur. Biz insonga buyurdikki, sen menga va ota-onangga shukr qilgin, yolg'iz o'zimga qaytajaksan. Agar ular, ya'ni ota-ona seni o'zing bilmagan narsalarni menga sherik qilishga zo'rlasalar, u holda itoat etma. Ularga garchi kofir bo'lsalar-da dunyoda yaxshi muomalada bo'lgin. Va o'zing menga ijobat qilgan, tavba qilgan kishilarning yo'liga ergashgin. So'ngra qiyomat kunida o'zimga qaytursizlar. Bas, men sizlarga qilib o'tgan amallaringizni xabarni beraman. Bu kishilarning qilgan ishlarini to'g'riligini tasdiqi Alloh azza va jalla Qur'onda oyatlar bilan tasdiqladi. Bu oyatlar Sa'd ibn Abi Waqqos haqida nozil bo'ldi. Sa'd ibn Abi Waqqos roziyallohu anhu Badrda Rasulullah Badr g'azotiga musulmonlar chiqishlikka buyurganida o'zini endi balog'atga yetgan ukasi Uvaymir bilan jihodga tayyorgarlik ko'rishdi. Ukasi Umayr Rasulullah meni ko'rib qolsa kichkinaligim uchun qaytarib olmasin deb akasini orqasiga turib oldi. Rasulullah qo'shinni bir qator ko'zdan chiqarib ko'z chechirib o'tar ekan ko'zi Umayrga tushib qoldi. Umayr'ni yoshi kichkinaligi uchun qaytishlikka buyurdi. Umayr Rasulullohning yonida turib jang qilish sharafidan mahrum bo'layotganidan qattiq istirob ko'rishib yig'ladi. Rasululloh ko'rib yumshadi, ruxsat berdi. Va ikki aka uka Allohning dushmanlariga qarshi jang qilishga Rasulullohning bayrog'i ostida chiqishlik sharafiga ega bo'lishdi. Rasulullohning bayrog'i ostida. Badr g'azovati tugadi, musulmonlar g'olib bo'lib qaytdi, Madinaga Sa'd yolg'iz o'zi qaytdi. Balog'atga endi kelgan ukasi Alloh taoloning shahidlik degan sharafiga martabasiga muyassar bo'ldi. Alloh taolodan ajrni umid qildi va Allohning bergan bu kuniga rozi bo'ldi. Uhud kuni esa musulmonlar Rasulullohning hukmiga, Rasulullohning buyrug'iga xilof ish qilib, ana shu kamonchilar o'rnidan chilgandan keyin dushman ikki tomondan hujum qildi. Musulmonlar ikki qo'shinni o'rtasida qoldi. Rasulullohni chuqurga yiqilib tushganini ko'rgan iblis Muhammad o'ldi deb qichqirdi. Musulmonlar o'rtasida parokandalik paydo bo'ldi. Rasulullohning atrofida himoya qilib turgan 10 ta kishida qoldi. Ana shu 10 ta kishidan bittasi Sa'd ibn Abi Waqqos edi. Rasulullohni boshiga bir marta qilich urildi. Boshidagi dubulg'asi boshiga saylib qoldi. Yelkasiga urildi. Yelkasida zarba 2 oygacha og'ir ketmadi. Kiygan savodlari yuziga ilinib qoldi. Mana shunday Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak qonlari oqishiga sabab bo'ldi mana shu holat. Shunda mushriklar payg'ambarimizni tamomiy o'ldirishlikka, yo'q qilishlikka intilib kelgan paytda
ularni himoya qilgan Sa'd ibn Abi Waqqos kamonmol otardi. Har bitta otgan o'qi yo bir mushuk yiqtardi, yo o'ldirardi, yo jarohatlardi. Bu merganlikdagi mohirligini ko'rgan Rasululloh o'qni uzoq berib turardi. Yo Rasululloh, siz orqada turing, sizga tegishmasin. Kamonni o'qni beradida, oting esad, oting ota-onam sizga fido bo'lsin. Sa'd ibn Abi Waqqos roziyallohu anhu umrini oxirigacha mohdan yuradi. Rasululloh menda boshqa hech kimga ota-onasidan teng qo'shib fido qilgan emas. Islomni qabul qilganda bu kishi to'rt odamni to'rinchisi edi. Bir hafta dedi, hayotimda islomni to'rdan bir ustuni bo'lib yashaganman dedi. Mana sharaf zotlar. Bir hafta to'rt odam musulmon bo'lgan payg'ambarimizdan iymon keltirib erkaklar, shundan bittasi men bo'lganman dedi. Bu faxrlanishga arziydigan haqiqiy sharaf edi. Sa'd ibn Abi Waqqos uzoq umr ko'rdi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu davrida Umar al-Faruq yer yuzidagi eng kuchli bo'lgan Majusiylarning mamlakati Forsga qo'shin tortishlikni azm qildi. Va butun musulmon mamlakatiga amr qildi. Har bitta ot minishlikka, qurol ushlashlikka yaraydigan yoki jangda biror bir foydasi tegadigan xislatga bo'lgan qanday kishi bo'lsa, Madinaga kelsin dedi. Musulmonlar labbay deb javob berishdi. Musulmonlarni bu katta qo'shinning ustida rahbar saylashlikka kelganda Umar ibn Xattob o'zini xos kishilarni yig'dida, kimni amir qilib saylaymiz deydi. Shuni to'plangan kishilar bir ovozdan Asadulloh bo'lgan, Allohning sheri bo'lgan Sa'd ibn Abi Waqqosga bir ovozdan javob berishdi. Sa'd ibn Abi Waqqos boshliq bo'lgan bu qo'shin Forsga qarab ketar ekan, Umar ibn Xattob u kishiga nasihat qilib aytadi. Ey Sa'd, Rasulullohning tog'asi, Rasulullohning sahobasi degan so'z sizni g'ururlantirib qo'ymasin. Allohga qasamki, Alloh taoloning huzurida hech qanday nafs-nasabni ahamiyati yo'q. Taqvo bor. Alloh taolo yomonlikni yomonlik bilan ketkizmaydi, balki yomonlikni yaxshilik bilan ketkizadi. Ey Sa'd, siz Alloh taolo bilan bandasining o'rtasida hech qanday nafs-nasab ahamiyatga ega bo'lmaydi. Alloh taoloning huzurida eng hurmatli inson taqvodorrog'i. Alloh taolo uchun bandalar bari bir. Barchalarning robbilari Alloh azza va jalladir. Rasululloh siz bilan bizga tashabgan ishni qarang. Rasululloh bizga nimani tashab ketgan bo'lsa, shuni qiling. Va mana shu meni sizga bergan buyrug'im dedi. Va muborak islom qo'shini Forsga qarab yo'naldi. Bu qo'shinda kimlar bor edi? Badrda qatnashgan 330 ta sahobadan 99 tasi bor edi. Ular haqida nima deyilgan edi? Ya'malu ma shaytum qad ghafartu lakum. Ey Badrda qatnashganlar, endi xohlagan ishlarni qilinglar. Hamma gunohlaringizni kechirin degan edi Alloh. Bu kishilardan Alloh rozi bo'lgan kishilar edi. Bu kishilardan 99 tasi bor edi. 310 dan ortiq bayat-i rizvonda qatnashgan kishilar edi. Alloh taolo bular haqida ham Taqiy va Muhammad alayhisalom daraxt ostida sizga bayat berganlardan Alloh rozi bo'ldi degan edi. Alloh rozi bo'lgan kishilardan 314 ta 10 ta bor edi va Makka fathida qatnashgan 300 ta kishi bor edi. Sahobalarning farzandlaridan 700 ta kishi bor edi. Mana shunday muborak bo'lgan lashkarga Sa'd ibn Abi Waqqos roziyallohu anhu boshliq bo'ldi. Va Fors bilan bo'lgan qattiq jang Qodisiya maydonida bo'ldi. Va ana shu og'ir janglarning oxirida Rustamni qatl qilingan jussasi nazarlarda musulmon nazarlarda ko'tarilganda Forslarda qalbiga qo'rquv tushdi, Alloh taolo musulmonlarga g'alaba berdi. Bu hal qiluvchi bo'lgan jang yer yuzidan o'tga sig'inadigan majusiylarning mamlakatini surib tashladi. Bu yerga Alloh taoloning tavhid kalimasini olib keldi. Juda qatta bir o'ljalar tushdi. Suvda cho'kib o'lgan forslar soni 30 mingdan oshirdi. Sa'd ibn Abi Waqqos uzoq umr ko'rdi. Qo'lida juda ko'p mol dunyo to'plandi. Lekin mana shunday mol dunyosi ko'p bo'lgan Sa'd ibn Abi Waqqosni oxirgi qilgan vasiyati o'lim soatlari yetganda agar men o'ladigan bo'lsam, mana bu eski to'nim bilan kafanlanglar. Chunki bu to'nim bilan birinchi marta Badrda mushriklarga qarshi jang qilganman. Alloh taoloning huzuriga borganda mana shu to'nim bilan ro'bara bo'lishni xohlayman. Bu dunyosi to'rib toshgan kishini aytayotgan oxirgi vasiyati. Sharaf bo'lsa shu kishilarchalik bo'ladi. Obro' bo'lsa shu kishilarchalik bo'ladi. Lekin bular nimasi bilan faxrlangan? Bular musulmonligi bilan faxrlangan, taqvosi bilan o'zini aziz deb bilgan va dini bilan o'zini mukarram bilgan. Alloh subhanahu va taolo siz bilan bizni bu sahobalarning hayotidan ibrat olishiga nasib qilsin.
ve firdevs cennetini Resulullah suhbeti de şu sahabalarını yada oturuşanlar ki nasıl diyeyim olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.